Boshlang'ich to'lovlar va oylik to'lovlari arzon narxlarda mashina ko'rsataman. Undan oldin siz bizga Instagram va Telegram sahifamizga obuna bo'lib qo'ying, afsuslanmang. Подписка osib bo'lsanglar, любой mashinadan 100 dollar chegirma qilib beraman. Akalar, qaranglar. Bu meni Instagram sahifam bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Bunga albatta obuna bo'linglar. Ishonch Avto Shuhrat. Mana e'tibor beringlar, skrinshot qilib olinglar. Va bu bo'lsa Telegram sahifam bo'ladi. Bunga ham albatta obuna bo'linglar. Xo'p, 4000 ta obunachisi bor. Demak, aksiyalarimizni boshladik. Damaslarimiz 2 million 200, 2 million 300 mingdan oylik to'lov chiqardi. Orqamdagi Cobalt 22-yil avtomat 2 million 3 million 800 mingdan chiqadi oylik to'lov 4 yilga. Xo'p. Bu Nexia uchun, bu Nexia uchun, bu Nexia uchun 2 million 600, 2 million 700 mingdan 4 yilga qilib beraman. Boshlang'ich to'lovi ham arzon narxlarda. Bunimiz avtomat коробка 3 million 100 mingdan chiqadi. Merk rul qo'yilgan, bar qo'yilgan, xullas diskali ko'rishinglar mumkin. Buni metangatlari ham bor. 3 million 100 mingdan 4 yilga qilib beraman. 23 Gentra 3 million 800 mingdan 4 yilga nima deyapti? Xo'p, 2 million 500 oylik to'lovi, 2 million 800 ming va 2 million 500 ming so'mdan avtomat sifatlarimiz bor. Oylik to'lovi 1200 dollar beradilar. Boshlang'ich to'lov 1200 dollar sifatlarimizni oylik to'lovi 2,5 milliondan. Damaslarimiz bor bu to'lovni. 6 million 400 ming so'mdan Malibu 2 olib kelib qo'ydim sizlar uchun. Qaranglar. Holatlari vaqtlilar ko'rishinglarga hech qanaqa ishi yo'q. Holatlar просто maza qilib shahar ichida oqib haydab yurishlar. 6 million 500 mingdan ko'rib qo'ydim. Bu tomondan mana, xo'p, bitta avtomat, bitta mexanika Gentramiz bor. Mexanika Gentramizni oylik to'lovi 3 million 450 mingdan 4 yilga qilib beraman. Boshlang'ich to'lovi ham bor. Avtomatda oylik to'lovi 3 million 800 mingdan chiqadi. 4 yilga qilib beraman. Akalar, nima deyapti? Xo'p, mashinalar выбор i ko'p. Bu tomonda ham mana Gentramiz bor. O'zingiz minib yurgan, yili eski mashinangizni bo'lsa olib kelsangiz, manda trading xizmati ham mavjud. Yili yangi mashinaga almashtirib beraman. Manzil Toshkent shahri Indeks, admin raqamlari 95lik 702 19 49, 90lik 676 05 05 bo'ladi. Xo'p, o'sha gap Instagram, Telegram sahifamizga bosib, shu videoga like bosib ketinglar. Любой mashinadan 100 dollar chegirma qilib beraman. Viloyatdan kelayotgan bo'lsanglar, mehmonxonalarni o'zimni zimmamga olaman. Trading xizmati mavjud. Yili eski mashina bo'layotgan bo'lsa, любой joydan baholatinglar, 200-300 dollar qimmatga olaman. Hammanglarni kutamiz.